Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Hali xo'roz turgani yo'q. Biz shu yerda jirmiz. Bu qayer, bilasizmi? Biz Istraga kelibmiz. Istrada yana nima boshlaydi desangiz, bu yoqqa kelgan, bu yoqqa keling. Shu akamiz bizni taklif qildi. Assalomu alaykum. Haligi yangi, endi nima deydi? Endi qadam qo'yib kelyapti yoki bizdan bir qadam oldin, bu pashalar ko'p ekan. Bir qadam oldin blogerlardan, nima deymiz? Bu kishi Navruz Allamurod bo'ladi, u kishi laqay reper bo'ladi. Ana momoni zo'ri. Momoni zo'ri. Taniganlar bo'lsa kerak. Ana nima Ma'mura deydi? xonim Qabulova. Ha, Ma'mura xonim Qobulova. Hammalaringiz kutib O'zbekiston qolamiz. yulduzi. Qachon endi, bozor kunimi? Nasib, xudo xohlasa, bozor kunga. Do'stlar, hammalaringizni bozor kunga konsertimiz bor, taklif qilamiz. Ha, bu konsertni ko'proq Qabadiyon, ya'ni Zarkamarda, Zarkamardagi yigitlar ko'proq taklif qildi. Shularning taklifiga, iltimosiga ko'ra biz mana tashkillashtiryapmiz. Hammalaringizni kutib qolamiz. Zarkamar, Qo'rg'on, Dushanbe, Tojikistonlik, O'zbekistonlik aka-ukalarni ham hammalaringizni taklif qilamiz. Qalliqlar bormi? Qalliqlar. Qalliqlar, kelinglar deydi. Qalliqlar aytyapti. Boshqaga aytmang deydi, biz kelamiz deydi. Так что O'zimizni qaynarli bolalar ham shu yerda ko'p deydi. Yo'q, ha? Qaynarli bolalarni ham taklif qilamiz, hammalaringiz kelingizlar. Kutib qolamiz. Mana adres. Adres. Marino, деревня, 205 vele. Yana telefon nomeri, adreslarni qo'yamiz. Yozib, точно adreslarni yozib qo'yamiz. Yakshanba kuni, ya'ni bozor kuni hammalaringizni kutib qolamiz.